Assalomu alaykum, hurmatli yosh naqqoshlar. Mana shu kungacha o'rgangan naqshlarimizni bo'yash va unga rang berish bosqichiga yetib keldik. Buni naqshlarni bo'yash uchun alohida albom kerak bo'ladi. Ushbu chizishni o'rganayotgan qog'ozlarimizni unga rang berish uchun boshlab chiqazilmagan. Shu maqsadda mana albom topdim. Bu albomni sifatlaridan biri unga chizishni osonligi, qog'ozi qalinligi, ya'ni o'chirg'ich bilan o'chirgan paytda qog'oz titilib ketmasligi kerak va u qog'oz o'ziga bo'yoqni yaxshi qabul qilish kerak. Naqshlarga rang berishda guashdan foydalanamiz. Har xil ko'rinishda ishlab chiqarilgan bo'lishi mumkin, lekin bizga sifatli guash kerak. Badiiy nozik ishlarni bajarishga moslab chiqazilgan bo'lishi kerak va ba'zan mana bunaqa akvarel bo'yoqlardan ham foydalanamiz. Shu bilan birga bizga mo'yqalam kerak. Mana bu mo'yqalam bo'yoqqa botirilgan paytda mana shunaqa uchli bo'ladi. Bu nozik joylarni bo'yash uchun qulay. Mana kichikroq ko'rinish bor. Gullarga pardoz berishda va har xil nozik chizlar chizish uchun mana shu mo'yqalamdan foydalanamiz va yana boshqacha razmerdagi, hajmdagi mo'yqalamlar ham bo'ladi. Va ba'zida o'shunaqa o'zimizga mos mo'yqalamlarni o'zimiz yasashimiz ham mumkin. Agar sizlarda katta mo'yqalam bo'lsa, ishlashga noqulay bo'lsa, undan mana kichikroq mo'yqalam yasash mumkin. Bu haqida keyinroq bir video qilib ko'rsatib beraman. Demak, o'rgangan naqshlarimizni birma-bir qog'ozga chizamiz. Bu qog'ozga chiroyli qilib joylashtiramiz. Buni otini kamponovka qilish deyiladi. Masalan, mana shu birinchi gulni bunga joylashtiramiz. Mana shu varrog'iga birinchi, ikkinchi, uchinchi gulni sig'dirish imkoni bor. Undan keyin mana shu fonlariga, buni fon deymiz, naqshi zamini, bularga rang beramiz, barglarga rang beramiz va unga uni pardozlaymiz. Rang berishni o'rgangandan keyin va yana chizishni davom etamiz, ya'ni murakkab naqshdan chizamiz va keyinchalik o'zimiz yangi naqshni o'ylab topamiz. Biz uni kompozitsiya bosqichi deyiladi. Undan keyin turli tuman buyumlarga chizamiz. Mana menda bir qutichaniga chizilgan naqshi namunasi bor. Va yana boshqachalari ham bor. Turli tuman buyumlarga stol, stullarga, devorlarga, shipga va boshqacha turli tuman buyumlarga naqsh chizishni o'rganamiz. Demak, sizga birinchi bo'lib kerak bo'ladigan narsa buyumlar bu albom.
ve guaş. Bazı da altı da rayın bölgede. Lekin etibar bir şeyle kere asas yenengle ok, kuk, yaşıl, kızıl, sarık. Boş ilişki alıp taptım. Üstü Mekke'ye yapıladıyım. Çünkü ben boyanı şunun içine tayarlamak ve artık bayan peyde yine üstü kapkanı yapıp koymak çünkü guaş bu kurup kalışı mümkün. Lekin guaş suda yeri boyak boyan için yine su koyup eritiş mümkün. Bu akvaryum boyalarını doğrudan doğru işletmemiz bunu renk çıkartışta faydalanmamız. Guaşka koşup. Demek sizlerge yana moy kalan kereği bo'ladi. Eğer savollaringiz bo'lsa, komentariyga yozib Demek. qoldiringlar. Qog'ozga naqshdan chizgandan keyin bunu sizlarga ko'rsataman ve rang berishni boshlaymiz. Hayır.